Assalomu alaykum, Class Life'ni hurmatli klientlari. Do'konlarimiz ochiq, hamma do'konimiz ishlab turibdi. Ishidagi ko'shlarimiz, ryukzaklarimizni скидка ga tashladik. Уже ryukzaklarimiz kam qoldi. Ko'shlarimiz ham shu yerda qolgani. Hozir birma-bir обзор etamiz, qizlar. Ish ko'shlarimiz 180, 200 bo'lish sotilgan, yumshoq, tovar ham yaxshi, qizlar. Ichlari bo'shqina. Mana коричневый цвет i, qora цвет i bor. 3 xil rangda. Hozir скидка da 120 ming so'mdan, qizlar. Kelib успеть etib qolinglar. Razmerlar bor hozircha. Keyin teyi balandroq shuning ko'shlarimiz ham bor. Bular ham скидка da 120 mingdan yana 180 ga tushirib 200 edi. Bu ham yaxshi xilisi, mana qora цвет i bor. Ikki xil цвет bor bunda, qizlar. Hammasini razmerlari bor. Teylari ham balandroq, yumshoq, oyoqni og'ritib beradigan emas, qizlar. Успеть etib qolinglar. Hammasi 120 ming so'm. Ish ko'shimiz dim xushroy bo'lib turadi oyoqda. Dim yengil. Kiyib ko'rganda bilasizlar, qizlar, buni yengil, lekin oyoqda bor yo'qi bilinmaydi. Buni коричневый и qora цвет lari bor. Ikki xil цвет da. Bu ham 120 ming so'm скидка da. Dim yengil, originali, qizlar. Oyoqni og'ritadigan emas. Dim yaxshi narsa. Keyingi ko'rsatgan ko'shimiz замшевый varianti bor. Коричневый цвет i, bunda qorasi. Bu vajimizdan ham shu yerda qolgani dim ko'p keladi. Shu yerda 3-4 dona qoldi. Bu ham 120 ming so'mlik скидка da. Dim yaxshi narsa, yengil ham xushroy bo'lib turadi oyoqda, qizlar, kiygan vaqtlaringizda. Keyin замшевый varianti, bellari ipli, bu ham dim yengil, umuman oyoqda bor yo'qi bilinmaydi bu vajni, qizlar. Buni ham скидка da 120 mingga tashlab berdik. Mana кожа varianti ham bor, yana коричневый цвет lari bor. Bunda yana ham замшевый variantlarning цвет lari bor, qizlar. Hammasi 120 mingdan скидка da ish yerda bori. Hammasini chiqarib, taxlab, oqshom taxlab ketdik. Bugun скидка ga tashlash uchun. Kelaverasizlar. Qizlar, keyin shu go'shtlarimiz ham скидка ga tushgan. Bu ikki xil rangda. Buni коричневый si bor, keyin qorasi bor. Bu ham originali 120 ming so'mdan скидка da 200, 180 sotilgan edi. 120 mingdan xarid etishlaringiz mumkin, qizlar. Kelib kiyib ko'rib olaverasizlar. Yengil, чисто xushroy narsa, kiygandan богатый. Razmerlar bor.